بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد صادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم پیغمبرمز صلى الله عليه وسلم من آياتları أمهات المؤمنين رضي الله عنهن أجمعين ular haqidagi navbatdagi darsimiz bugün inşallah Rasulullohning ayollaridan yana biri Zaynab binti Jahsh roziyallohu anha haqida suhbat qilgan bo'lamiz. Ummul mu'minin Zaynab binti Jahsh roziyallohu anha. Bu onamiz payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning ammasining qizi edi. Ammasi Umaymaning qizi edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ammasining qizi. Payg'ambarimiz payg'ambar bo'lib yuborilishligidan 17 yil avval tug'ilgan edi. Payg'ambarimiz payg'ambar bo'lganlarida Zaynab binti Jahsh roziyallohu anha 17 yoshda edi. Bu onamiz birinchilardan bo'lib islomga kirdi va birinchilardan bo'lib hijrat qilgan kishilardan edi. Bu ayol bu ulug' sahobiya Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning zavjai mutohharalari, ummul mu'mininlardan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga turmushga chiqqunga qadar Zayd ibn Horisa roziyallohu anhaning ayoli edi. Mana Arab tilida mavlo degan kalima bor. Bu nodir kalimalardan. Mavlo degan so'z o'zini xo'jayiniga nisbatan ham aytilinadi. Mavlo degan so'z o'zini quliga nisbatan ham aytilinadi. Alloh taologa ey mavloyim deyiladi. Allohga ham ishlatiladi ey mavloyim deb. Endi shu odam quliga ham ey mavloyim deb aytadi. Demak, mavlo kalimasini bir-biriga qarama-qarshi ikki xil ma'nosi bor. Mavlo deganda sayyid, xo'jayin ham tushuniladi. Qul xizmatkor ham tushuniladi. Zayd ibn Horisa roziyallohu anhu payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning mavlosi edi. Zayd ibn Horisa Zaynab binti Jahshni taloq qilganidan keyin payg'ambarimiz bu ayolga uylandi. Alloh taolo Qur'onda oyatlar nozil qildi. Rasulullohga Zaynab onamizga uylanishlikka buyurdi, shundan keyin uylandi. Va Rasulullohning ayollarining ichida faqat Zaynab binti Jahshga Alloh taolo uylaning deb buyurdi. Ya'ni samo vahiyasi bilan Allohning amri bilan payg'ambarimiz bu onamizga nikohlandi. Astag'idu billah. Falamma qada Zaydun minha wa tara zawwajnakaha. Bas qachonki Zayd undan, ya'ni Zaynabdan hojatini ado qilgach, talog'ini bergach, biz sizni unga uylantirdik. Demek kim uylantirdi payg'ambarimizni Zaynab onamizga? Alloh taolo uylantirdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Zaynab onamizga uylanganida Zaynab onamiz yoshi 35 da edi. Rasulullohning vafotidan keyin birinchi vafot etgan zavjalari ham mana shu ayni Zaynab onamiz bo'ladi. Nima uchun Alloh taolo payg'ambarimizni Zaynab onamizga uylanishga buyurdi? Vaholanki Zayd ibn Horisa Rasulullohni Mavlosi o'ziga o'g'il qolgan bolasi edi. Buni tarix quyidagicha. Zaynab onamizni Zayd taloq qilishligini tarixi Siyrat kitoblarida shunday keltiriladi. Alloh taolo Qur'onda aytadi. Va iz taqulu lillazi an'ama Allohu alayhi va an'amta alayhi amsik alayka zawjak wattaqilla va tukhfi fi nafsika ma Allohu mubdihi va takhsha an-nasa wallohu ahaqqu an takhsha. Falamma qada Zaydun minha wa tara zawwajnakaha. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, eslang. Siz Alloh inom marhamat qilgan va siz qullikdan ozod qilib, uni o'g'il qilib olishlik bilan inom qilgan kishiga juftingni o'z huzuringda ushlagin. Uni taloq qilishlikdan shoshilma. Allohdan qo'rqin deb Alloh oshkor qilguchi bo'lgan narsani ichingizga yashirgan edingiz. Va Allohdan qo'rqishingiz haqroq bo'lgan holda siz odamlarni ta'na ma'lumotlaridan qo'rqqan edingiz. Bas qachonki Zayd undan hojatini ado qilgach, biz sizni unga uylantirdik. Demak, Zaynab binti Jahshga Allohning amri bilan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam uylandi. Tabanni odati, tabanni urfi shu oyat bilan bekor bo'ldi. Mana shu oyatlar tabanni oyatlari deyiladi. Tabanni nima? Siz bilan biz yurtlarimizda ham bu yoyilgan narsa va urf bo'lib ketgan narsa. Ammo mana shu narsa shariatimizga xilof birodarlar. Tabanni bir kishi
bir balanı boqib oladı, özünüki bo'lmagan, boqib olib özümü oğlum deyişliği, özümü kızım deyişliği. Bu kişi bir balanı boqib olib özüge nisbatla balaradı, ve halenki bu bala özünü balasımaz. Mana şu bala kattıyganda, şu boqib olgan adamda ballarıge nomahram boladı. Eğer süt emişlik müddeti geçe bo'lmasa, eğer boqib olingan bala gödeği bala bo'lib süt davrida şu erkeğe de ayolini emgan bo'lsa, onu ballarıge emigdosh akasingil boladı, mahram bola uğradı. İlla süt yaşından ötken bo'lsa, emmagan bo'lsa, katta bo'lganda, balog'at yetganda bu boqilgan kız ya ki oğul nomahram boladı. Başarı fitratga ko'ra, pokiza başarı fitratga ko'ra, aka hiç kaçan singlisini xohlamaydi. Sog'lom fitratli kişi, ota hiç kaçan kızını xohlamaydi. Ama kichkinaligidan bir kızını boqib olib, mana şu kız balog'at yetgan paytda, bu kızını bu boqib olgan erkek ham, onu özünü oğul ham xohlashi mümkün. Bu kız bu otaga ham, bu oğulga ham mushtaho bo'ladi. Çünkü süt bilan ham, yoki qon bilan ham birmas. Haqiqiy akasinga bir-birini qoni bir bo'lganligi uchun bir-birini ishtaho qilmaydi. Ammo qoni ham boshqa, süt ham emishmagan akasingil, agar akasingil deyish mumkin bo'lsa, bular balog'atga yetganda bunaqa sutdan ham bir bo'lmagan, süt emish orqali bir bo'lmagan yoki qon orqali bir bo'lmagan bir o'g'il bilan qiz balog'atga yetganda xilvatda yolg'iz qolish kerak emas bular. Jahiliyatda agar bir balani kişi tabanni qilib o'zimiki deb e'lon qilsa, o'zini o'g'li deb bo'lib qolar edi. Endi ana shu paytda keng yoyilgan odatni yo'q qilish uchun Alloh taolo payg'ambarimizga Zayd ibn Xorisani ayoli Zaynab binti Jahsh talog'ini olib iddasi chiqqandan keyin payg'ambarimizga uylanishlikni amr qildi. Bu u davr uchun juda bir og'ir holat edi. Chunki Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Hadijcha onamizga uylanganida Zayd kichkina bola edi. Hadijcha onamizga xizmatini qilib yuradigan qul edi. Payg'ambarimizga turmushga chiqqandan keyin Hadijcha onamiz Zaydni Rasulullohga hadiya qildi. Endi Rasulullohni qo'lidagi xizmatkor bolasi quli bo'lib yuribdi. Zaydni otasi istab yurar edi, chunki arab qabilalari bir-biriga tez-tez hujum qilib, biri ikkinchisini molini, bola-chaqasini shu talon-talosh qilib, qul qilib, cho'ri qilib sotib yuborar edi. Zayd ham mana shu qabilda qul bozoriga borib sotilib qolgan bo'ladi. Qo'ldan qo'lga o'tib, Hadijcha onamizda turdi, endi Rasulullohga o'tdi. Zaydning otasi bolasini istab yurar ekan, oxiri Makkada Muhammad ismli odamni qo'lida ekanligini topdi. Ma'lum bir mablag'da olib, o'zini ukasi bilan Makkaga kelib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni topdi. Bu hali Rasululloh hali payg'ambar bo'lmagan payt. Kelib, "Ey Abdul Muttolibning o'g'li, ey o'z qavmining sayyidining o'g'li, sizlar haram ahlidan sizlar, mashaqqat egalariga yordam berasizlar. Sizi qo'lingizdagi o'g'limizni sizdan so'rab keldik. Bizga yaxshilik qiling. Mana bu fidosini olib qaytarib bering." dedi. O'g'lini ozod qilgan ota pul ko'tarib keldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Rauf Rohim bo'lgan zot. Birodarlar, hali payg'ambar bo'lgani yo'q Rasululloh. Zayd chaqirib kelinglar dedi. Ixtiyorni o'ziga beringlar dedi. Agar sizlarni xohlasa, pul olmayman, ketaveradi sizlar bilan. Agar men bilan qolishini tanlasa, meni tanlagan odamni qo'yib, pulini olmayman sizlardan hech qachon dedi. Yer yuzida birodarlar bironta bir bola agar u qul bo'lib turgan bo'lsa, ota-onang bilan ketib ozod bo'lib yashaysanmi yoki qul bo'lib qolasanmi deb so'rasa, hech qachon qullikni tanlamaydi. Qanday qilib qullikni tanlashi mumkin? Zaydni chaqirib kelishdi. Rasulullohni qo'lida bir necha yil qul xizmatkor bo'lib yurdi, mana endi otasi amakisi kelib ozod qilaman deb turibdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam, "Ey Zayd, bu kişini tanıyorsunuz?" dedi. "Ha, mana bu otam, mana bu amakim," dedi. Payg'ambarimiz aytdi Zaydga, "Meni kimligimi bilasiz, bularni ham tanıyapsiz. Xohlang meni tanlab men bilan qoling, xohlang otangizni tanlab ular bilan keting," dedi. Shunda Zayd ibn Xorisa roziyallohu anhu nima dedi? "Bu endi kichkina bola." Shunda Zayd, "Sizni qo'yib hech kimni tanlamayman. Siz men uchun ham ota, ham amakim o'rnidasiz," dedi. Rasulullohning go'zal axloqini ko'ring. Qulga qilgan muomalasi bu qulni asir qilib qo'yibdi qalbini.
Kul bo'lib qolishlikka rozi bo'lyapti. Faqat payg'ambarimiz oldidan ketmasa bo'ldi. Yana qaytarib aytamiz. Hali payg'ambar bo'lgan yo'q Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Va innaka ala xuluqin azim. Rasulullohni yonida turgan quli birodarlar ketishni xolamayapti. Odamlar bor, xo'jayinni oldida zo'rg'a turadi. Odamlar bor, iloji yo'q, zo'rg'a turadi, chunki tirikchilik qilishni kerak shuni qo'lidan. Bu qanaqa rahbarlar ekan? Musulmon odamga, musulmon rahbarga kim ibrat bo'lar ekan? Sizni mansabingiz uchun hurmat qilayotganlar, sizni unvoningiz uchun hurmat qilayotganlar, sizni pulingiz uchun hurmat qilayotganlar, mana shu narsalardan mahrum bo'lsangiz, ikki pul yomaydi. Agar shu narsa uchun hurmat qilayotgan bo'lsa. Agar ularda qalbini haqiqiy kasb qilgan bo'lsangiz, haqiqiy muhabbatiga erishgan bo'lsangiz, pulingiz bo'lsa ham, kasal bo'lsangiz ham, sog' bo'lsangiz ham sizni hurmat qiladi. Nima demadingiz? Demak, insondagi eng asosiy narsa nima ekan? Pulmi? Yo'q. Qul, qul ketasanmi desa, yo'q, qul bo'lib qolaraman. Faqat siz bilan qolsam bo'ldi, deyapti. Shunda Zaydning otasi yorilib ketgudek bo'lib, "Ey bola," dedi. "Voy senga voy bo'lsin," dedi. "Xurlikni, ota-onangni, oilangni qo'yib qul bo'lishni tanlaysanmi?" dedi. Zayd aytdi, "Men bu insondan shunday bir zo'r muomalani ko'rdimki, ota-onam ham unaqa muomala qila olmaydi dedi. Hozir odamlar bolalariga qulga qilganday muomalani qiladi. Chunki farzandlar ham ota-onalarga qulga sayyid muomala qilganday qiladigan bo'lib qolgan muomalasini. Zayd ibn Xorisa roziyallohu anhu Hadijcha onamiz bergandan keyin payg'ambarimizning qo'lida qoldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam eng mehribon, rahimdil bo'lgan zot qulni qul bo'lib qolishligini xohlarmadi. Ketam demadi, chunki ket desa yana zulm bo'ladi, chunki qolishni xolayapti. Mo, bu birda qarang-da, ixtiyorda. Xola qol, xola ket deyapti. Agar qol men bilan desa, ehtimol qo'ygisi kelmayotgandir. Agar ket otangning bilan desa, ehtimol qo'ygisi kelayotgandir. Ixtiyorni qarang. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning Zaydga bo'lgan shafqati, mehri, muhabbati shunday qattiq ediki, Zayd qul bo'lib qolishni ixtiyor qilyapti Rasulullohning qo'lida. Payg'ambarimiz bu vafoni ko'rib nima javob qildi? Yetaladi Zaydni. Ka'bani oldiga olib keldi. Otasi amaksi ertib keldi. Hammaga eshittirib, "Ey qavm, eshitinglar. Zaydni men ozod qildim. U mening o'g'lim. Men unga vorisman, u menga vorisdir. Men unga merosxo'rman, u menga merosxo'r" dedi. Shu kundan boshlab Zayd ibn Xorisa emas, Zayd ibn Muhammad deb chaqirishadigan bo'lishdi. Buni ko'rgan otasi bilan amakisi ko'ngli taskin topib, orqasiga qaytib ketdi. Islom keldi. Tabanniy oyatlari nozil bo'ldi. Bu ota o'g'illik bekor qilindi. Chunki meni o'g'lim deb qo'ygandan keyin o'zini o'g'lidaqa bo'lib qolar edi. Bu o'g'lini ayoliga uylanishigi mumkin bo'lmas edi. Shariatimiz ham shunaqa. Ota o'g'lini xotiniga uylanishi mumkin emas. O'g'il otani xotiniga uylanishi mumkin emas. U davrda xuddi shunday hukm edi. Faqat boqvolingan bola o'zini bolasi deyilganligi uchun mumkin emas edi uylanishlik. Islom keldi. Bu hukmni bekor qildi, bu odatni bekor qildi. Falamma qodo Zaydun minha va taro zawajnakaha. Bas qachonki Zayd undan hojatini ado qilgach, Zaynabni taloq qilgach, iddasi chiqqandan keyin biz sizni unga uylantirdik. Qur'onda birodarlar faqatgina sahobalarning orasida Zayd ibn Xorisani ismi aytilgan. Na Abu Bakrni, na Umarni, na Usmon, na Ali roziyallohu anhum ajmain birortasini ismi aytilmagan. Faqatgina Zayd ibn Xorisaning ismini Alloh taolo Qur'onda zikr qildi. Zayd ibn Xorisani Zaynab binti Jahshga uylanishlik va uni taloq qilishlik qissasi. Bu qanday bo'lgan edi? Bu qissani Zaynab onamiz o'zi hikoya qilib aytadi. Menga Qurayshdan bir qancha kishilardan sovchi keldi. Maslahat so'ragani opasini jo'natdi. Payg'ambarimizga kelib, Zaynabning opasi maslahat so'rganida Rasululloh nima dedi? Allohning kitobini, payg'ambarining sunnatini Zaynabga o'rgatadigan kishiga tegmaydimi singling dedi. Opasi kimga dedi? Zayd ibn Xorisaga dedi. Opasi qattiq g'azablanib ketdi. "Yo Rasululloh," dedi. "Ammangizni qizini," dedi, "mavloyingizga nikohlab berasizmi?" dedi. Ya'ni qullikdan chiqqan qora bo'lgan Zayd ibn Xorisaning rangi. "Qora qulga nikohlab berasizmi o'zingizni ammangizni qizini?" Bir-biriga tengmas.
cahili davr bo'l o'lchov bilan o'lchansa bir-biriga tengmas. Zaynab roziyallohu anha Qurayshdan Abdul Muttolibning urug'idan Makkada yashaydi. Quraysh qabilasi arablarning eng ulug' kuchli qabilalaridan, yana payg'ambarimiz ammasining qizi. Qanday qilib bir qoraqulga nima qiladi? Nikohlab beradi. Birodarlar, bu oq, qora, xur, qul, qizil, sariq bu johiliy o'lchovlar. Johiliy o'lchovlar. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu xalifa bo'lib turgan paytda Bilal roziyallohu anhuni kutib olishlik kerak bo'ldi. Kunduz sig'ida o'zi chiqib Bilalni kutib oldi, qora bo'lsa ham. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu Bilalni ozod qilar ekan qo'ltig'idan ushlab, "Bu meni birodarim, bu meni ukam" dedi. Shuning uchun sahobalar Abu Bakr haqida gapirsa aytishardi: "Sayyiduna huwa sayyiduna va a'toqa sayyidana." Abu Bakr bizni sayyidimiz. Sayyidimizni ozod qildi derdi. Kimni ozod qildi? Bilalni. Rasulullohning oldida sahobalar boyi kambag'ali boradi. Oqi qorasi boradi, lekin ularning o'lchovi iymon bo'lganligi uchun bir ikkinchisidan xijolat bo'lmas edi. Kiyimini eskiligidan, boyligini yo'qligidan bo'yni qisilmas, chunki o'lchov nima edi? Iymon edi. Mana birodarlar islom. Zaynabning opasi norozi bo'lib, "Shu qora qo'lga nikohlab berasam ammangizning qizini" deyapti. Opasi kelib Zaynabga Rasulullohning so'zini yetkizganida Zaynab binti Jahsh aytadi: "Opamning g'azabidan ko'ra g'azabim qattiqroq bo'ldi." Shunda Alloh taolo oyat nozil qildi. Diqqat qilinglar, siz bilan bizga ham juda bir muhim bo'lgan ma'nolar. "Va ma kana li mu'minin va la mu'minatin idza qada Allohu va rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim." Alloh va uning payg'ambari bir ishni hukm qilgan, buyurgan vaqtida biron mu'min va mu'mina uchun Allohning hukmini qo'shib o'z ishlaridan ixtiyor qilishi joiz emasdir. Alloh buyurdi, Alloh taolo qaytardi. Mu'min mu'mina bo'lsangiz quloq tutib bo'yinsunishingiz kerak. Fikringiz bildirilmaydi bu yerda. Agar Alloh halol deb qo'ygan narsada fikringizni bildirayotgan bo'lsangiz musulmon emassiz. Alloh harom deb hukm qilib qo'ygan joyda, payg'ambar hukm qilib qo'ygan joyda fikringiz, munosabatingiz, odamlarning ra'yisi qiziqtirayotgan bo'lsa, siz musulmon emassiz. Mana men Zaynabni Zaydga uylab qo'yaman desa, Zaynab binti Jahshni achchiqi kelyapti. Qoraqulga beradimi meni? Payg'ambar hukm qilsa, bir muslim ayol quloq solishni xohlamayapti. Alloh taolo nima dedi? Alloh va payg'ambari biror hukmni hukm qilgan paytda musulmon odam uchun hech qanday ixtiyor qolmasligi kerak. Aroq harommi? Gap tamom, yig'ishtiring. Besh mahalla namoz o'qishni kerakmi? Yig'ishtiring gapni. Farzda, haromda savol berilmaydi. Toqati, sharoitiga qaralmaydi. U nafil amallarda toqatiga qaraladi. Sharoitiga qaraladi, ammo farz haromda. Shuning uchun birodarlar, iymonning darajasi bor. Jannat yanomasi bor. Ana shu iymonning darajasiga qarab turib, jannatda nima belgilanadi? Daraja belgilanadi. Alloh va Rasuli hukm qilgan ish ustida bahsga yo'l ochadigan bo'lsangiz, musulmon emassiz. Shariatning hukmi aniq bo'lgan ish, Qur'on oyati bilan haromligi yoki halolligi sobit bo'lgan ish ustida so'z yuritib bahs qilsangiz, musulmon emassiz. Bu oyatlarni eshitganidan keyin Zaynab binti Jahsh Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga odam yuborib: "Ya Rasululloh, men Alloh va payg'ambarning hukmiga quloq solaman. Men istig'for aytaman" dedi. "Alloh va Rasuliga itoat qilaman" dedi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Zaydga nikohlab berdi. "Ya Rasululloh, xohlagan ishingizni qiling, men roziman" dedi. Shunda Zaynab binti Jahshni Zayd ibn Xorasiga payg'ambarimiz nikohlab berdi. Shunday qilib Qurayshning eng ulug' oilalardan bo'lgan Abdul Muttolibning nabiralaridan bo'lgan Zaynab binti Jahsh Qoraquldan chiqqan Zayd ibn Xorasaga xotin bo'ldi. Endi ayol kishi Zaynab binti Jahsh ham birodarlar odam, ma'sum emas. Bu qora odamni xotini bo'lishlikni ko'tara olmadi. Rasulullohga qarindosh bo'lganligi uchun, Rasululloh nikohlab qo'ygani uchun Zayd ibn Xorasa Zaynab onamiz bilan yashashni xohladi. Zaynab bilan yashashni xohladi.
Ammo Zaynab binti Jahsh Zayd bilan yashashni xohlamadi. Qiyinda birodarlar, qiyin. Xolamay tursa ayol kishi siz bilan yashashlikdi. Rasulullohning oldiga kelib, Zayd Zaynabni taloq qilmoqchi ekanligini aytdi. Payg'ambarimiz unga juftingni o'z huzuringda ushlagin, ya'ni taloq qilishlikka shoshilma, Allohdan qo'rqin dedi. Lekin baribir bu ish oxirida taloq bilan nihoyasiga yetdi. Zaynab Zayd ibn Xorisa tomonidan taloq qilindi. Mana endi iddasi chiqdi. Rasulullohga Alloh taolo Zaynabga uylaning deb amr qildi. Astaydu billah. Iz taqulu lillazi an'ama Allohu alayhi va an'amta alayhi amsik alayka zawjak wattaqillah. Mana shu oyat nozil bo'ldi. Oxirida falamma qaza Zaydun minha wa tara zawajnakaha. Ey Muhammad, mana endi oyatni o'qisak to'liq tushunamiz endi. Ey Muhammad, eslang. Siz Alloh in'om marhamat qilgan va siz in'om qilgan kishi Zaydga juftingni o'z huzuringda ushlagin, Allohdan qo'rqgin deb Alloh oshkor qilguvchi bo'lgan narsani ichingizga yashirgan edingiz. Va Allohdan qo'rqishingiz haqroq bo'lgan holda siz odamlarning ta'na qilishlaridan qo'rqgan edingiz. Bas qachon Zayd undan hojatini ado qilgach, biz sizni unga uylantirdik. Alloh taolo buyurdi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Zayd ibn Xorisani ayoli Zaynab binti Jahshni iddasi tugaganda uylandi. Bu Allohning buyrug'i edi, birodarlar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni ma'lumot qiladigan, u zotga ayb qo'yadigan dinimizi düşmanları özünü, oğlunu, hatınıgi üylendi de malumat kılışardı. Mana biz ayetlerde okudik, o davirdeki cahili adatlarda kördük, hiç kaçan özünü oğlu bulmasaydı. Demek, bakıvagen adam, bakılgen balası hiç kaçan özünü hakiki oğlu bulmamaydı. Ha, yetimde bakıştık, sahab iş, onge kömür kürsatıştık, elbette oluk mükafatlar, acirler alınadıgan iş. Ama balakat yetken de özünü farzantlardan acirletiştik gereği bunu. Ayollar aytib qoladi, bu o'zimi o'lim deb qo'ygan deydi. Bu o'zimi ukam deb qo'ygan, hech qachon ukingni bo'lmaydi. Chunki bu seni ishtaho qiladi. Seni xohlaydi. Sen bilan yolg'iz qoladigan bo'lsa, bu yigitni, bu erkakni oyog'i toyilib ketishi mumkin. Sen tufayli jahannamga ravona bo'lishi mumkin. Sen tufayli haromga qulurib qo'yishi mumkin. O'zimi singlim deb qo'ygan deydi. Yo'q. Qiyomat qiyomatlik nima deydi? Qiyomat opam. Haligi chiroyli gap bu. Sözge usta çustur ibo aladı gap, bekar gap. Bekar gap. Eğer senin özünü ükeyindeki oğluyun diye bapak aladıken bolsa Zayd ibn Xorisa paygambarımızın oğlu da gidi hakikatta. Şunda yakışık örgene de ki kulçini de kalıştıkken razı buludu. Ama bu nasa hiç kaçan hakikatke eğlenmeydi. وَمَا جَعَلَ اَدْعِيَاءَكُمْ اَبْنَاءَكُمْ Allah ne dedi? Asrandı balaların gizini öz balaların giz kılgen emastır. Bakı olingen bala, bakı olingen. Özünü bolası diye. Bu miydi? Bu Allah'ın hükmü. Ürf adatlar. Adamlar könüküp. Özleri kılıp yürgen işleri o özleri oylayıp topgen narsaları. Bir yada kimin hükmü türüptü? Ayette etti ki. Allah ve Peygamber hüküm kıyanda Müslüman boladıgan bolsan senge yapırışlıkke, söz, fikir açlıkke hiç kandı onun komaslığı gerek. Eğer yetim bala toplasa çi, taşap gitken. Otasiyam, onasiyam notanish. Nima deb chaqiramiz? Dindagi birodarimiz bo'lib qolaradi, birodarlar. Bu boqib olgan bolaga albatta ajr olinadi. Qiyomat kunida payg'ambarimiz bilan yaqin turadi bunday odam yetimni boshini silagan uchun. Lekin balog'at ketganda ajratib qo'yishlik kerak. Modomiki sut emizmagan bo'lsa yinasi. Tabaqot ibn Sa'dda keltirilgan xabar Zaynab binti Jahsh haqida oyat nozil bo'ldi. Zaynab binti Jahshga uylanish haqida oyat nozil bo'ldi. Payg'ambarimizga shu oyat Oyisha onamizning oldida payg'ambarimiz suhbatlashib o'tirgan nozil bo'lgan edi. Rasululloh vahiyni qabul qilib bo'lgandan keyin tabassum qildi. So'ngra kim Zaynab binti Jahshga borib, unga xush xabarni yetkazadi dedi. Dedida va iz taqulu lillazi an'ama Allohu alayhi oyatini o'qib berdi. Ey Muhammad, eslang, mana shu oyatni o'qib berdi. Oyisha onamiz indamay qoldi. Chunki yana bitta kundosh. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ayollarining orasida yagona ayol
samo vahiyisi bilan nikohlangan yagona ayol Zaynab binti Jahsh roziyallohu anha bo'ldi. Shuning uchun Zaynab onamiz boshqa ayollarga faxrlanib, sizlarni hammalarda o'zingizlarni oilalarni nikohlab bergan payg'ambarimizga meni Alloh nikohlab berganda faxrlanadi. Haqiqatan bu ulkan sharaf edi. Osha onamiz aytadilar, Zaynab binti Jahshni Alloh taolo rahmat qilsin, dunyoda hech kim yetmagan sharafga yetdi. Hammamizni ahllarimiz nikohladi, faqat uni Alloh taolo nikohladi dedi. Bu oyatdan qanday xulosa olamiz? Bir chini suv turibdi. U suv. Agar shuni sut desangiz, sut bo'lib qoladimi? Xuddi shunga o'xshagandek, o'zingizga bo'lmagan balani o'zimiki deydigan bo'lsangiz, o'zingizki bo'lib qolmaydi. Chunki oyat mana shu narsani siz bilan bizga ta'lim berdi. Ud'uhum li'abaihim. Alloh taolo aytdi, ularni o'z otalari ismi bilan chaqiringlar. Mana shu oyat tushgandan keyin Zayd ibn Muhammad emas, Zayd ibn Xorasa deb qaytadan o'zini eski ismi bilan chaqirishdi. Shuning uchun bola boqmoqchi bo'lgan odamlar mana shuni ilmdan xabardor bo'lishi kerak. Sut emayotgan yoshda bo'lsa nohayotda ma'qul bo'ladi. Agar bir marta emizib qo'ysa, emikdosh aka singil bo'lib qoladi, mahram bo'ladi. Bu yoqdagi farzandlariga. Ularni o'z otalari ismi bilan chaqiringlar. Shu Alloh nazdida to'g'riroqdir. Endi agar ularning otalarini bilmasangizlar, bu holda ular sizning diniy birodarlaringiz va do'stlaringizdir. Ya'ni u holda birodarim falonchi yoki do'stim falonchi deb chaqiringlar. Lekin boqib olgan otasini nomi bilan chaqirmanglar. Payg'ambarimizga yana mashaqqat bo'ldi. Yana sinov bo'ldi, yana imtihon bo'ldi. Chunki odatda odamlar o'rganib qolgan narsani endi bu tushunchalarda, bu me'yorlarda o'zgartirish kerak. Masalan, bir odam ko'chada yalang'och yursa, hamma kiyim bilan yuradi. Bu urf, bu odat. Hech kim yalang'och yurmaydi. Endi shu odam hammani qilayotgan ishiga, urfiga teskari qilib yalang'och yurib bersa, ma'lumotga qoladimi? Chunki hammani o'rganib qolgan urfiga teskari ish qildi. Mana endi payg'ambarimiz boqib olgan bola ham o'ziniki bo'ladi, uni xotiniga uylanib bo'lmaydi degan johili o'lchovni yo'q qilish uchun o'zi ko'rsatib berish kerak edi. Yana odamlarda ma'lumotiga qoldi payg'ambarimiz. Musulmonlar shunday qabul qilishda taslim bo'lib, ammo din dushmanlari Rasulullohning shaniga mana shunday tuhmat toshlarini aytishdi, otishdi. Alloh taolo aytadi: "Ma kana Muhammadun aba ahadi min rijalikum, walakin Rasululloh va xotaman nabiyin va kana Alloh bikulli shay'in alima." Muhammad sizlardan biron kishining otasi emasdir, biron erkak kishining otasi emasdir. Balki u Allohning payg'ambari va payg'ambarlarning so'ngisidir. Alloh barcha narsani bilguvchi bo'lgan zotdir. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning 3 ta o'g'il farzandi bo'lgan, lekin uchalasi ham yoshligida vafot etib ketgan. Nima Alloh taolo qizg'andi mi o'g'il farzandni payg'ambarimizdan? Yo'q birodarlar. Albatta bu hikmat bilan bo'ldi. Albatta bu hikmat uchun bo'ldi. Toki hech qaysi bir erkak men payg'ambarning urug'idanman, men payg'ambarning vorisiman demasin. Payg'ambar meni otam demasin. Toki talashib tortishib husumat bo'lmasin. Odamlarga noto'g'ri ibrat bo'lib qolmasin. Chunki zurriyotdan ketgan agar o'g'il bola bo'lsa faras qilinglar. Ko'payib ketib turib, hozirgi zamonga yoshlarni singar bir aynidigan bo'lsa ana deydi. Xorakani o'la deydi-yu. Tushunarlimi? Avvalambor Alloh bilgan hikmat. Lekin mana shunga o'xshagan noto'g'ri ibrat bo'lmasligi uchun ana payg'ambar do'li demasligi uchun Alloh taolo yana o'zi bilgan hikmat uchun biz bilmagan o'g'il farzandlarni olib qo'ydi. Muhammad alayhisalomning otasi ham onasi ham Rasululloh kichkinaligida vafot etdi. Otasi Rasululloh tug'ilmay o'tdi. Onasi 6 yasharda o'tdi. Agar ota-onasi tirik bo'lib turib, payg'ambarimiz shunday inson bo'lib ketganda otasi aytar edi: "Meni bolamda bu, men tarbiya qilganman. Meni tarbiyamda demidi?" der edi. Agar onasi tirik bo'lib, Rasululloh shunday maqomga ko'tarilsa nima der edi? "Men tarbiya qilganman" dermidi? Alloh taolo ikkalasini ham olib qo'ydi nima uchun? Ey Muhammad sollallohu alayhi vasallam, sizni men tarbiya qilganman deyishlik uchun. Alam yajidika yatiman fa'awa va wajadaka dollan fahada. Sizni yetim holda olib panohimizga olmadikmi? Adashgan holda topib hidoyat qilmadikmi? Demak, Alloh taolo o'ziga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni tanlab oldi. Dalil vastana'tuka li nafsi va men sizni o'zimga payg'ambarlik uchun tanladim. Demak, payg'ambarimiz
Sayyidul Halk, Afzalul Anbiya ve Mursalin buluşu için Allah da Allah talab oldu. Ana endi şu hadiseden keyin Zayd ibn Muhammed demeye koydu çıkayım Zayd mi? Zayd ibn Harisa oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oğul farzandlar yaşıydı ötüp gitti. Ama kızları, barçaları tribi oldu peygamber bu genede peygamberimiz. Barçaları muslima oldu. Resulullah üçte kızını kömdü. Zeynep, Rukayya, Ümmü Kulsum'du. Peygamberimizden ki kagen bitti farzandı Fatıma anamız raziyallahu anh. Lekin bu anamız hem uzak kabarmadı Resulullah'ın vefattan keyin o anamız hem vefat etti. Sirat ulamalar aytadı. Tebenni adatını bekar kılışı için Allah da Allah Muhammed Aleyhisselam'ı Zeynep binti Cahşki üylenmiş gibi yürüdü. Atalar özlerini, oğullarını, ayarlarına üylenmişliği haram. Mana şu hüküm bilen bakvalingen bala, atage özünün hakiki balası bulmasına bir dalil buldu. Resulullah Zeynep binti Cahş anamızı üylendi, velime kılıp birdi. Koy soydu, anasını malikini cönetti, adamlar gürük gürük bolu peygamberimiz üyge kere oturuştu. Yeb içip velimeni kılıp çıkıp yetişti. Yani bir top adam kirdi de uzağa oturup kalıştı peygamber aleyhisselamı üyüde. Kur'an buradalar bizge katta küçük her bir tane sana talim veredi. Sünnet bizge her bir tane sana talimini veredi. Resulullah'ın üyge kirip kalışı kanaka şeref. Resulullah'ın üyüde bir tane dasturhanda oturuşu kanaka şeref. Yani bu sahabalar çıkıp yetişkemezden oturuşken de buradalar. Peygamberimiz haracga kirgan. Adab ahlakı çok kısı bugün, ibreti bugün Resulullah'a mal alırken. Şimdi en yakın braderiz mi? Kaynatez mi? Küyabalez mi? Mal alınadı o. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e üyüge kirip akatlengen ayrım sahabalı oturuşu aldı. Şu meselede ayet düştü. Demek kiçkine mesele mes bu. Estaizu billah. Ya eyyuhallezine amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa en yu'zana lakum ila tu'amin gayri nazirine inahu. Ey mu'minler, peygamberinin üyelerine fakat sizlerini bir an taamge çakırılsa yine kirinler. Öşende ham onun pişiye köz tutup durgucu bulmayınlar. Velakin izâ du'itum fadkhulu fe izâ tu'imtum fanteşiru ve la musta'nisine li hadith inne zâlikum kâne yu'zin nabiyyi. Balki çakırılgan paytingizda kirib taomlangach tarqalinglar ve biron gapga berilgan holingizda u yerda qolib ketmanglar çünkü bu ishlaringiz payg'ambarga azor berur. Xususan kasal ko'rgani borgan odam o'tirib ovqat ichadi o'shada. Banisadan tushdi, operatsiya bo'ldi yoki boshqa betob bo'ldi, kiradida o'tirib haligi kasalni ezadi o'zi kelganlar. Ko'chadagi nahnamodi gapiradi, problemani gapiradi. Bitta ovqat ichmasdan chiqib kelsa nima bo'ladi, hoj aka? Yüdegesi hapı oladı. Bitti o katışma şüphet eslamıydı. Çıkıp yetedi. Çıkıp yetedi. Çıkıp yetedi. Kesaldı aldı ya. Keldi mi? Oturdu. Halını soradı. Derdini aitti. Yengilledi. Bunlar op çıkıp geçiş gerek. 5 dakika oturdu. 6 dakika oturdu. Cebisi 10 dakika bir ayetten, hadisten aitip günahları yuvuluşu ge. Ümidi var kılıp. Savaptan bir ümidi var kılıp. Çıkıp yetesen. Bazı insan yapıp gebelip oladı ama gaplaşıp oturduğun adam malalan konuşu var. Çünkü Müslüman adam kuşuyor bu işe gerek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem üyleri tar. Resulullah hicalatta. Zeynep anamız tar üyde işte uyuyam hicalatta. Demek üye getirgen adam ilacı var etse üye gelerini meşakkatke haracı getirgizmezden çıkıp geçtikçe haris bu işe gerek buladı. Bu kıssadan kandek olası olamaz. Adamlarını bu adam beni zümüken diye bakıp koyan, bu kız beni sinim diye bakıp koyan degen gapları bekar gap. Hiç kaçan bu begane erkek senge üke bu miydi? Begane hayat senge singil bu miydi? Bu Allah menkıyan işlerdi. Akulu kavli hada ve estağfirullah li ve lakum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.